Assalomu alaykum channel obunachilari. Qo'limda qora quti nima deb o'ylaysizlar? Albatta, bu samolyotda qora quti emas. Bu 9 ta qora bayr va bitta Charlotte'dan kaliti. Hurmatli obunachilar, men sizlarga qo'ldan kelgancha M3chi obzor qilishga harakat qilaman va bir narsani eslatib o'taman. Hozir shu oy hisobida mashinamiz skidka narxida 500 dollar skidka bo'yapti, 18500 va bonusiga tonirovka monitor bilan birga. Aytib o'tishimiz kerakki, hozir ko'pchilik o'ylaydi, bu 9 ta mesda D kategoriya kerak bo'ladi. Yo, M3 minivenga D kategoriya kerak bo'lmaydi. Oddiy B pravada yursa ham bo'ladi va pervallarda ruxsat bor. Keling, mashina haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Mashinamiz ko'rib turganingizda 1.8 motor, ya'ni atmosferniy. Bunga gaz, propan bemalol tushadi va rasxoti juda kam. Rasxoti 100 ga shahar ichida 8-8.5 ta yeydi. Agar trassada yursangiz, undan ham kamaydi. Motorimizni ham ko'rsangiz bo'ladi. Motorimiz uznasiga joylashgan, ya'ni sportivniy. Ko'p misolga Cobalt, Gentra boshqa mashinalarni qarasangiz, motori uznasiga joylashgan. Bu trassada, shahar ichida ham tortishiga javob beramiz. Okey, mana M3 ichini ko'ryapmiz. Ruli juda ham yengil. Hozir sizlar agar xarid qilsangiz, bonusiga bizni mashinaning orqasiga aylantirib tonirovka qo'yib beramiz va botga monitor qo'yib beramiz Androididan. Zerikmoqchiliklarda klip va kino ko'rib kelsanglar ham bo'ladi, maslahat qilib. Endi ichini qaranglar, okeylar. Ichi 220 tablo ko'rsatyapti. Mashina idealni zo'r mashina. Gentradan zo'r. Ana katta bolalar mashinasi deydi-yu, katta bolalar mashinasi shu bo'ladi, okeylar. Konteyner ko'radigan bo'lsak, konteyner juda ajoyib dizaynda ishlangan, ya'ni oldi orqa konteynerlar ham bor. Ya'ni bu yerda o'tirgan holda konteynerni oldidan, orqadan bemalol yegrovka qilib, iliqlikni boshqarsa bo'ladi. Havo haroratini o'zgartirsa ham bo'ladi. Konteynerimiz 3000 ta mashina ichini muzlatib beradi. Orqada o'tirgan holda konteynerni boshqarsangiz bo'ladi va oldi o'tirgan holda. Okeylar, M3 orqa tarafiga o'tadigan bo'lsak, orqa tarafida mana keling, o'kay ko'rsating mana. 100 protga zaradga qo'yishlik uchun joy bor. Choy qo'yishlik uchun va orqada nima deydi? Kolonka bor. Kolonka bor. Keyin orqa sideniyani ko'pchilik misoliga olib tashab, liniyaga qo'ysa bo'ladi. Orqaga ko'p yuqorsa bo'ladi va bu yerda o'zi o'tirganda 1.80 odam bemalol o'tiradi. Oyog'iga ham oldiga tegmaydi va bosh tepa tegib qolmaydi. Tepada chiroqlarimiz ham bor. Keyin o'tirgan odam bemalol o'tirishi uchun qo'l qo'yishga ham joy ajratib ketgan. Keyin yana har birta passajir yonida kamar ham mavjud, xavfsizlik yuzasidan va buni bemalol 70 gradus sidenamiz orqaga yotadi. Mana joy ham qoldirib ketilgan. Va orqada konteyner, ya'ni oldi ham konteyner bor, orqada ham konteyner bor. Orqada o'tirgan holda konteynerni bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Okeylar, M3 orqa eshigida qulaylik bor, ya'ni buni ko'ryapsizlar mana. Yopotganda o'zidan-o'zi yopilmaydi. Ochganda ham xuddi shunaqa. Mana ushab qoladi. O'zidan-o'zi orqaga ketib qolmaydi. Har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Misolga mashina orqada o'tirganda, ya'ni rulda o'tirgan odam bilmay qolishi mumkin. Eshik yopilgan yo yopilmagan bilmay qolishi mumkin. Shunda yurganda eshik o'zidan-o'zi oldiga yo orqaga ketib qolmaydi. Xavfsizlik yuzasidan eshik ketmasligi uchun ushlagichlar ham bor. Okeylar, buni diskasiga keladigan bo'lsak, ya'ni jack zavodda o'zidan diska ishlab chiqarilgan 15 balon, yumshoq balon. Buni olgandan keyin alishtirib o'tirmaysizlar. Mashinamiz orqa qismiga keladigan bo'lsak, bagajiga ya'ni yarim metrcha joy bor. Bemalol yuk ortib ketishingiz mumkin. Yukdan muammo bo'lmaydi. Mijozlarimizga yana bir bor eslatib o'tamiz. Mashinamiz narxi hozir 18500, ya'ni 500 dollar skidka. Siz bor, unga bonus tariqasida monitor va tonirovka qo'yib beramiz. 1-avgustdan boshlab mashinamiz narxi 19000 bo'ladi va mashinamiz olib kelish muddati 35-40 kunni tashkil etadi.